Assalomu alaykum. Amir Temurning vafot etishi va saltanatda toju taxt uchun kurashni qanday boshlanish haqida batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Agar video yoqsa, albatta like bosing. Bu bilan siz bu mavzudagi videoni boshqalar ko'rishligiga ham sababchi bo'lasiz. Amir Temur vafot etishi haqida ko'pchilik tarixchilar bir-biriga zid keladigan ma'lumotlarni yozib qoldirganlar. Bulardan biri Amir Temurga nisbatan dushmanlik ruhida bo'lgan Ibn Arab shohdir. Ibn Arab shoh Amir Temur ko'p ichkilik ichish oqibatida vafot etdi deb ta'kidlaydi. Ingliz adibasi Hilda Hukem esa Ibn Arab shohning bergan ma'lumotlarini takrorlagan holda bunday yozadi. U oshqozon va ichak yallig'lanishi kasalligiga uchragandi. Ayonlar uning ichkilikka rujuv qo'yishini xastalik oqibati deb baholadilar. Sohib Qur'on ichkilikni ichishni to'xtatmadi. Bu uning dardini battar zo'raytirdi. Tabiblar uning boshi va qorniga muz qo'ydilar. Saroyning tabibi Hoziq Mavlono Fazil Tabriziy ham ularning orasida edi. Biroq na u va na boshqa tabiblar o'zlarining dori-darmonlari bilan xastalik jarayonini o'zgartira olmadilar. Kun sayin kuchayib borayotgan xastalik boshqa kasalliklarni ham keltirib chiqarardi. Fikrimizcha Amir Temurning kasallanish jarayoni ancha ilgaridan davom etib kelayotgani bo'lish ehtimol. 1404-yilning kuzida Amir Temur 7 yillik yurishdan qaytib kelgach, Konugulda katta anjuman o'tkazadi. Bu anjumanda Klavixoning ma'lumotlariga ko'ra, Temurning chehrasida qo'rg'inlikka o'xshash kasallik alomatlari zohiran ko'rinib turgan. Dar haqiqat, 7 yillik yurishdan qaytgan hukmdor aqalli 5 oygina ham dam olmay, yana yangi yurish taraddudiga tushib, Xitoyga qarshi urush qilish uchun yo'lga chiqqan. Binobarun uzluksiz yo'l mashaqqatlari qarib qolgan hukmdorga zimdan o'z ta'sirini o'tkazgan va nihoyat Temurnoma asarining muallifiga amal qilinsa, boshini shamollatish natijasida kasallik botindan yuzaga chiqqan. Zotan Zafarnoma asarining muallifi Sharofiddin Aliyazdining yozishicha, anda yetganda Shabbon oyining 10-ida, chorshanba kuni Hazratning mijozi o'zga bo'lib isidi va Hazrat Sohib Qur'on barcha gunohlaridan tavba qildi. Ammo zamon-zamon marazi ortar edi. Mavlono Fazlulloh Tabriziy kim, aningdek tabibi hoziq olamda yo'q erdi va alal xidom mulozamatda erdi. Muolajayu mudovaga sayu qilur erdi. Ammo kundan kungacha marazi ko'proq bo'lur erdi va har zamon har xil illati zohir bo'lur erdi kim, bir-biriga muvofiq kelmas erdi. Ammo Sohib Qur'onning aqli xushida nuqson yo'q erdi. Andoq marazda cherikning ahvolidan xabardor erdi. Muarrixlar har qalay bir masalada Amir Temur hech qachon ichkilikka rujuq qilmagani xususida yakdil. Metin irodali bu inson bir necha kun davomida og'ir dardga qarshi kurashdi. U qattiq alaqsirar, ba'zan fikri ravshan tortib qolardi. Ana shunday paytlarda u lashkarlarning hol-ahvolini so'rar, Qur'oni Karim oyatlarini tilovat qilardi. Lekin bu safar buyuk jahongirning omadi kelmadi. Xitoyga yurish yarim yilga bormasdan to'xtatildi. Hazrat Sohib Qur'on 15 fevral kuni katta xotinlari, shahzodalar, noqib, qozi va katta amirlari Berdibek, Sorbug'a, Shayx Nuriddin, Shoh Malik va Hoji Yusuflarni huzuriga chaqirtirib, o'zining so'nggi hukmini e'lon qildi. Ulug' farzandimiz Pir Muhammad Jahongirni valiyah, toju taxt varisi etib tayinladik. Samarqand taxtini unga topshirdik. Endi barchangiz Ulug' Humoyun toliylik shahzodaga tobe va munti erursizlar. Unga tobelik va itoatkorlik halqasini bo'yinlaringizga osib, xizmatkorlik kamarini belga mahkam qilib bog'lashingiz zarur. Hamma vaqt, hamma yerda u bilan birga, bir jonu bir tan bo'lingizlar. Shu gaplarni aytdi-yu, so'ng u bir necha daqiqa o'zidan ketdi. So'ng yana o'ziga keldi va boshqa amirlar va boshqa vazirlarni ham chaqirtirdi. Boshda aytilgan gaplarni ham yana bir karra takrorladi. So'ng buyurdi: "Mening vasiyatlarimga sodiqmiz deb qasam ichinglar." Shundan keyin Amir Shayx Nuriddin bilan Shoh Malik Hazrat Sohib Qur'onning atrofiga yig'ilganlarning hammasini tiz cho'ktirib, Amirzoda Pir Muhammadga sodiqmiz deb qasamiyot qildirdi. Sohib Qur'on barcha amirlariga va arkoni davlatiga qo'shinlar boshliqlariga yetib kelish hamda u o'lgach tantanali qasamiyot qilish, uning hamma buyruqlarini bajarishni amr qildi. U yetib kelish imkoniyatiga ega bo'lmagan barcha amirlar va boshliqlarga buyruq yuborib, ularning xuddi shunday qasamiyot qilishlarini amr qildi. Uning huzuriga nabirasi Mirzo Halil Sultonni va boshqalarni chaqirish uchun ijoza so'ralganida, u o'zining hayoti juda oz qolganini aytib, bunga salbiy javob berdi. O'zining suyukli o'g'li Shohruh Mirzoni bir ko'rib qolmaganiga afsuslandi. Shundan keyin tez holdan toydi.
Amir Temur ko'zlarini yana yumib oldi. 16 fevral kuni Amir Temur tamom tildan qoldi. Nonushtadan keyin xonaga saroy imomi taklif qilindi. Fotiha va Qur'on tilovatlaridan keyin hamma imomga ergashib, Hazrat Sohib Qur'onni uzundan uzoq duo qildi. O'sha kuni choshgohdan yarim kechgacha Hazrat Sohib Qur'on behush yotdi. Lekin ertasi kuni sahar payti u yana bir oz o'ziga keldi. Ko'zlari yorishib, lablari qimirlab qoldi va nimalarnidir shivirlab ketdi. Har bir boshlanishning nihoyasi va har bir quyosh chiqishining botish vaqti Alloh tomonidan oldindan belgilangani uchun Hazrat Sohib Qur'onning muborak mijozi tiriklikning katta yo'lidan va mu'tadillik chegarasidan chetga chiqa boshladi. Humoyin holat salomatlik bezagi va yengillashish chiroyidan ajraldi va keraksiz bo'lib qoldi. Ruh va rohatning porlab turgan tongi azob va maloyikaning zulmat ottiruvchi shomiga aylandi. Shundan keyin Amir Temur yana o'zidan ketdi va chorshanba kuni Shabbon oyining 17-sida tarix 807-da voqea bo'ldi. O'lim qo'li unga ajal sharobini so'nggi tomchisigacha ichish uchun tutdi. Bu voqea 1405-yil maymun yili 18-fevralga o'tar kechasi Sirdaryo yaqinidagi o'tror tekisliklarida yuz bergandi. Amir Temur o'tirorda vafot etdi. Saroy ayonlari mamlakat osoyishtaligini o'ylab, Temur vafotini sulola a'zolaridan sir tutishga va jasadni tezlik bilan poytaxt Samarqandga olib borib, dafn marosimini o'sha yerda o'tkazishga shoshildilar. Shu sabab uzoq yaqindagi viloyatlarni boshqarib turgan shahzodalarga nomalar bitilib, elchilar orqali maktublar yuborildi. Sohib Qur'onning voqeasini yashirdilar va og'alarini yig'lamoq va zordin man qildilar kim dushmanlar boshqa xabar topmag'aylar. Sohib Qur'on vafotidan keyin dastlabki voqealar bayonini Sharofiddin Aliyazdiyning zafarnomasida quyidagicha o'qiymiz. Subuxda Hindishoh xazonachi Sohib Qur'onni g'usul berib, Mavlono Qutbuddin vasiyatida aytganlarining ta'limi va sunna vojiblari va tilovati Qur'on birla mashg'ul bo'ldi va andin so'ng beklari Misli Berdibek, Sarbug'a va Shayx Nuriddin va Shoh Malik va Hoji Yusuf va o'ziga xos kishilar ittifoq qilib ahd qildilar va ont ichdilar kim bir-birlari bilan mutaffiq bo'lg'aylar va Sohib Qur'on vasiyati bilan amal qilg'aylar va G'azzoga mutavajjih bo'lg'aylar. Bu voqealar tafsiloti Ibn Arabshohning asarida esa quyidagicha aks etgan. Temur vafot etib, Tangri olamdan uning g'amini yo'q qilganda, u bilan askarlari ichida yaqinlari va bolalardan Mironshohning o'g'li, Temurning nabirasi Xalil Sulton va hamshirasining o'g'li Sulton Husayndan o'zga hech kim yo'q edi. Natijada askarlar ham sarosimaga tushib seskandilar va Temur jasadini ortib Samarqandga qarab qaytdilar. Halil Sultonga baxt kulib boqib, borliq unga xoli bo'lgach u taxtga egalik qildi. Uning otasi Mironshoh Ozarbayjon va unga qarashli yerlarning mutavallisi bo'lib, o'g'illari Umar va Abu Bakr u bilan birga edi. Shohruh Hirot va Xuroson yerlarida bo'lib, Pir Umar esa Fors viloyatlari va o'sha mamlakatlarida edi. Pir Muhammad esa Qandahorda bo'lib, Qandahor Xuroson va Hind hududlarining o'rtasidadir. Tarixchi va manbashunos olim marhum Bo'riboy Ahmedov bunday yozadi. Berdibek, Shoh Malik va Shayx Nuriddin ertasi kuni 1405-yil 19-fevral kuni nahorlikdan keyin Temurning xotinlari Ulug'bek, Ibrohim Sulton va Muhammad Jahongir bilan yashirin kengash o'tkazdilar. Hozircha yuz bergan fojiani oshkor qilmaslik, marhumning tobutini barcha malikalar, Ulug'bek hamda kichik yoshdagi boshqa shahzodalar bilan birga Amir Xo'ja Yusuf mutasaddiligida Ali Darvish Shug'ovul boshchiligidagi qo'riqchilar himoyasida maxfiy suratda Samarqandga jo'natish, Ibrohim Sulton va Xalil Sulton boshligida Xitoy ustiga yurishni boshlab yuborish, toju taxt masalasini yurishdan keyin Samarqandda qurultoy chaqirilib hal qilishga qaror qilindi. Beklar og'alar qoshida kelib kengashdilar. Amirzoda Xalil Sulton va Amirzoda Sulton Husayn'ga kishi yubordilar kim Hazrat Sohib Qur'onning marazi ko'p bo'lib turur. Sizlar bir necha xosa kishilaringiz bilan jahd etib tez kelinglar va Xizr Qavchinni alar sari yubordilar. Amirzoda Pir Muhammadga xatlar bitib dedilar kim, Hazrat seni valiyaxt qilib turur va Sohib Qur'onning ishi o'zga bo'ldi. Jahd qilib Samarqandga tez kelgil va Sohib Qur'on qilgan vasiyat so'zlarini ham bitib yubordilar kim, podshoh bo'lgandan so'ng el bilan nechuk maosh qilg'ay va adlu dod bilan maosh qilg'ay va andoq qilmag'ay kim, dushmanlari shodmon bo'lg'ay va Shayx Temur Qavchinni Shahzoda Shohruhga Hirot sari choptirdilar va Ali Darvish kim mashhur basagicha erdi. Tabrizga Amirzoda Umarga yubordilar va Aro Temurni Bog'dodga, Amirzoda Mironshoh va Amirzoda Abu Bakrga yubordilar
va yana birovni Iroq va Fors sari yubordilar. Muallifning guvohlik berishicha, o'sha kengashda og'alar va shahzodalar kengashi valiyaq shahzoda Pir Muhammadni ulardan olisdaligi va sohibqironga nabira ekanini, shuningdek Shohruxning yaqindaligi va Temurga o'g'illigini hisobga olib mamlakatni unga topshirish kerak degan qarorga keldilar. 1405-yil 19-fevral tunda sohibqironning jasadi saroy mulkxonim, To'kalxonim, tuman og'a, nabirasi Ulug'bek va boshqa atoqli kishilar kuzatuvida Samarqandga yuboriladigan bo'ldi. Ular Xo'ja Yusuf va Yusuf Qavchin boshchiligida yo'lga chiqdilar. Shundan keyin sohibqiron vasiyat qilayotganda unga jonlari chiqqunga qadar sodiqligini va nima degan bo'lsa barchasini og'ishmay amal qilishlarini izhor qilgan amirlar Shoh Malik va Shayx Nuriddin kengash o'tkazib sohibqiron rejalashtirgan harbiy yurishni davom ettirish haqida qaror qabul qildilar. Ayni paytda ular sohibqironning vafoti va vasiyatini saltanatning turli joylarida hukmronlik qilayotgan o'g'illari Mironshoh va Shohruxga Nabiralari Halil Sultan, Pir Muhammad, Umar va boshqalarga xat orqali ma'lum qildilar. Shoh Malik va Shayx Nuriddin harbiy yurishni davom ettirishga harakat qildilar. Lekin sohibqironning o'g'illari va nabiralaridan hech qanday madad ololmadilar. Aksincha ularning har biri sohibqironning Pir Muhammadni hukmdor etib tayinlaganligi haqidagi vasiyatni tan olmay, taxtni egallashga harakat qildilar. Amir Temurning jasadi Samarqandga jo'natilgach, bir kundan so'ng malikalarga ham Samarqandga qaytishga ruxsat berildi. Sharafiddin Ali Yazdining yozishicha, kengashdan so'ng sohibqironning nashini Qora Yusuf va Ali Qavchin va necha xossa kishilar Samarqand sari olib bordilar va dedilar kim tez yurg'aysiz va yo'lda xabardor bo'lg'aysiz. Alar nashinni olib tez yurib dushanba kechasi, Shabbon oyining 22-sida, milodiy 23-fevral kuni Samarqandga keldilar va o'shal kecha Shar Yusun bilan gumbazga kiritib tuproqqa topshirdilar. Sharafiddin Ali Yazdining yozishicha Amir Temurning jasadi 22 kuni Shabbon oyi milodiy 23 fevralda Samarqandga yetkazib kelinadi va o'sha kechasiyoq marhum Muhammad Sulton Mirzo xonaqohida dafn etiladi. Temur o'zining xudojo'y piri Mirsaid Baraka bilan yonma-yon qabrga qo'yilish istagini bir necha bor zohir etgandi. Oradan 4 yil o'tgach, hijriy 812-yilning Muharram oyi milodiy 1409-yil may oyida Temurning 4-chi o'g'li Shohruh Mirzo Samarqand taxtini egallagandan so'ng maqbaradagi shariat qonun qoidalariga zid keladigan Temurning kiyimlari, qurol aslahalari va barcha qimmatbaho bezaklarni xazinaga qaytaradi. Temur va Muhammad Sulton Mirzo jasadlarini madrasa xonaqohdan ko'chirib po'lat tobut o'rniga yog'och tobutga soldirib, hozirgi Go'ri Amir maqbarasiga dafn ettiradi. Dastlabki paytlarda uning qabriga tug' va oq bayroq ilib qo'yilgandi. Keyinroq esa nabirasi Ulug'bek qabrni go'zal nefrit toshi bilan qoplatadi. Arab imlosining bilog'oni bo'lgan toshdarosh avlodlarga istalik sifatida unga bu buyuk sulton, iltifotli xoqon Amir Temur ko'rganning qabridir deb yozgandi. Lekin sohibqironning vasiyatiga amal qilinmadi. Har kim o'z bilganicha ish tutdi. Amirlarning ichgan qasamlari qasamligicha qoldi. Birinchi bo'lib qasamdan Temurning yaqinlari ketishdi. Shayx Nuriddin bilan Shoh Malik ham, Temurning bevalari ham vasiyatga xilof ravishda hokimiyatni Shohruxga topshirish payiga tushdilar. Shuning uchun ular Temurning o'limini Halil Sultondan ham, Sulton Husayndan ham sir tutdilar. Toshkent va Sayramga borgan choparlar shahzodalarga gapning rostini aytishmadi. Faqat sohibqironning og'ir betob bo'lib qolganini xabar qildilar xolos. Hirotga yuborilgan Shayx Temur Qavchin esa bo'lgan gapni ochiq-oshkor aytdi. Shundan keyin Shohruh Ramazon oyining boshida 1405-yilning 1-martida o'z nomiga xutba o'qittirib, pul zarb ettirdi. Biroq Amir Temurning o'limi qanchalik sir tutilmasin, ertasigayoq shum xabar uzoqlarga ham yashin tezligida tarqaldi. Sovuq xabar tez orada Sabran bilan Toshkentga ham yetib bordi. Qo'shin orasida parokandalik vujudga keldi. Toshkent va Sayramda qishlovda turgan qo'shinning boshlig'i Halil Sulton Mirzo bobosining vafoti haqidagi xabarni eshitgach, fursatni qo'ldan bermadi. U omadi kelganini angladi. Amir Temurning o'limidan, tayinlangan vorisning yo'qligidan, amirlar tomonidan vasiyatnoma amalga kirishining to'xtatib qo'yilganidan, Sulton Husayn tayyorlagan fitnadan hamda qo'shin orasida boshlanayotgan tushkunlikdan birinchilardan bo'lib xabar topgan Halil Sulton vasiyatga qarshi borib Samarqand taxtiga o'z nomzodini ko'rsatdi. Modomiki taqdir Pir Muhammadni o'zi zarur bo'lgan joydan uzoqqa yo'llab taxtga o'tirishga to'sqinlik qilayotgan ekan. U qonuniy vorislik huquqiga ega ekanligini hamda bu ishni paysalga solmasdan tezroq hal qilish lozimligini hammaga ma'lum qildi. Hammadan avval Samarqand shahri hokimi Arg'unshoh bilan aloqa o'rnatdi.
uning Samarqandga yuborgan vakili Arg'unshoh bilan gapni bir joyga qo'yib qaytdi. Arg'unshoh Sohibqironning jasadi solingan taxtiravondan boshqa biror zotni shaharga kiritmaslik va poytaxtni Xalil Sulton yetib kelguncha ehtiyot qilib turishga so'z berdi. Turkiston va Sabranda qishlayotgan qo'shinlar qo'mondoni Sulton Husayn Mirzo o'z qo'l ostidagi qo'shinni tashlab, Mingcho'g'li sari yigitni olib, zudlik bilan taxtni egallash maqsadida Samarqandga qarab ot surdi. Buni Sharafiddin Aliyazdiy quyidagicha ifodalaydi. Yana bu mahalda kim? Bu xabarni eshitdi. Yomon andishalar ko'ngliga tushib, ba'zi beklar kim? Sol qo'lining beklari erdilar. Alarg'a ijozat berib otlarini oldi. 2000 kishi bilan barcha qo'sh ot Hojan Sayyiddin o'tib Qaroq yo'lidan Samarqand sari mutahajjiq bo'ldi kim? Majruhi ila Samarqandning buzruklarini bo'za berib, ani shaharga kiyurgaylar. Hali Sohibqironning jasadi sovumasdanoq Temuriy shahzodalar, boshliqlar va arkoni davlat orasida parokandalik boshlanib ketdi. Sohibqironning vasiyatiga sodiq qolishga qasamiyat qilgan shahzodalar tez kunda vasiyatdan yuz o'girib, taxt uchun kurashga tushib ketdilar. Harbiy va ma'muriy boshliqlar esa guruhbozliklarni avj oldirdilar. Mavrusiy saltanatni boshqarishda Temuriy shahzodalar Sahroyi Chingiziy shahzodalaridek hamjihatlik bilan birlasha olmadilar. Aksincha, o'zaro qonli nizolarni boshlab, mamlakatni jangohga aylantirdilar va mehnatkash xalqni og'ir musibatlarga duchor qilib, mamlakatni parchalanib ketishiga sabab bo'ldilar. Amir Temur vorislik maydonida o'zidan ilgari hukmronlik qilgan mo'g'ullar singari baxtli bo'la olmadi. Mo'g'ul hukmdori katta bir mamlakatning asosini tuzdi. O'g'illari va vorislari vositasida uni kuchaytirdi hamda kengaytirdi. Temur esa hokimiyatni binosini baland ko'tardi. Ammo uning farzandlari kuchli tayanch bo'lish o'rniga nohaqlik va o'zaro urushlar qilib, bu imoratning nurashiga va qulashiga olib keldilar. Chingiziylar O'rta va G'arbiy Osiyoda 2 asrga yaqin hukm surdi. Temurning vorislari esa, garchi ular orasida hokimiyat ishlaridagi mahorati, porloq istidodi va olijanobligi bilan kelajak nasllarini uzoq davr hayratga soladigan zotlar bo'lsa-da, saltanatni atiga bir asrgina boshqarib turdilar xolos. Amir Temurning jasadi Samarqandga jo'natilgach, bir kundan so'ng malikalarga ham Samarqandga qaytishga ruxsat beriladi. Malikalar Samarqandga yetib kelganlarida Amir Temurning o'lim haqidagi xabar hamma yoqqa tarqalib bo'lgan edi. Samarqand shahri hokimi Arg'unshoh shahar darvozalarini berkitib, to haqiqiy valiyah kelib taxt masalasi hal bo'lmaguncha shaharga hech kimni kiritmaslikni e'lon qiladi. Faqat davomli muzokaralar so'ngida saroy mulkxonim boshligidagi ayrim malikalar va yosh shahzodalargagina shaharga kirishga ijozat beriladi. Malikalar, shahzodalar va shahar ayollarining xotinlari Muhammad Sulton Mirzoning xonaqohiga borib, ta'ziya marosimini boshlaydilar. Ular ko'k kiyinib, sochlarini yoyib, yuzlarini tirnab qonatib, qora kuya surtib dod faryodlar qilib azo chadilar. Bu marosimda shahzodalar, shahar ichida bo'lgan ayonlar, hatto Shayx Islom Abdul Avval va Isomiddinlar ham faol ishtirok etadilar. Shahardagi barcha rastalar va do'konlar yopiladi. Bu reja har tomonlama to'la amalga oshirildi. Sulton Husayn shaharning darvozalari yopiq, tirqishlaridan kamonchilar ko'rinib turgan devorlarga yaqinlashishga jur'at etolmadi. Ko'p o'tmay Xitoyga yurishni davom ettirish rejasi ham chippakka chiqdi. Temur vafotidan bir hafta o'tgandan keyin 1405-yil 24-fevralda Choshgohdan Ibrohim Sulton bilan amirlar otlanishib, qo'shin bilan O'trordan chiqdilar. Lekin hammasi bo'lib bir tosh yo'l bosdilar xolos. Ular Azuj arig'igacha borib, Quldurma ko'prigi oldida chodir tikdilar. Lashkarlar orasida buzilish yuz bermasligi uchun Amir Temurning to'g'i Ibrohim Sulton chodiri Qubasiga tikib qo'yildi. 19-fevral kuni Toshkent bilan Sabrandga yuborilgan choparlardan har uchala qo'shin Ibrohim Sulton, Halil Sulton hamda Sulton Husayn boshliq qo'shinlar cho'qli mavzeida qo'shilishi va u yog'iga yurishni birgalikda davom ettirishlari aytib yuborilgan edi. Baxtga qarshi choparlardan noxush xabar olib keldilar. Sulton Husayn allaqachon qo'shinni tashlab Samarqandga otlanibdi va hammadan ilgari toju taxtni qo'lga kiritish payiga tushibdi. Marhum Umarshayx Mirzoning o'g'li Amirzoda Ahmad bilan Xudoydod Husayni Amirlardan Yodgor Shoh Orlot, Shamsiddin Abbos, Burunduk Barlos va boshqalar ham til biriktirib, Halil Sultonni podshoh qilib ko'taribdilar. Bu xabar Ibrohim Sulton yonidagi amirlarni dovdiratib qo'ydi. Oxiri ular ham Ibrohim Sulton hamrohligida orqaga qaytishga qaror qildilar va shitob bilan Samarqandga qarab yuzlandilar. Amir Shoh Malik yo'li ustidagi shahzoda kapusidan o'tib, Amir Arg'unshoh va Amir Temur tobutini keltirgan Yusuf Xo'ja turgan choraha eshigi oldiga kelganida qala darvozasi unga berkitilganini ko'rdi. Amir Arg'unshoh uni ichkariga qo'ymadi.
Valiyaht Pir Muhammad Xon xususida butun shahzoda va beklar to'planib, hamma uni bir hukmdor o'laroq tan olganidan keyingina eshiklarni ochaman dedi. Shohmalik unga ko'p o'g'itlar bersa-da natija chiqmadi va u ortga qaytdi. Barchalari bu holdan o'ksinib, Buxoroga ketishga qaror berildi. Ammo yana bir oz sabr qilish. Shayx Nuruddin ham bir Samarqandga bosh urib, u yerdagi beklar bilan kelishishga urinib ko'rishi ma'qul topildi. Shayx Nuruddin 1405-yil 3-mart seshanba kuni Choraxa eshigiga bordi. U yerdan turib beklar bilan suhbatlashdi. Beklar avvalgi fikrlarini takrorlash bilan kifoyalanib, uni shaharga kiritmadilar va amir ortga qaytdi. Ustiga ustak shu chog'da ayrim beklarning fursatni g'animat bilib, biror muhlat oldin bo'lsa-da, harakat boshlab Samarqand taxtini egallash lozim degan fikrlarni ma'qul ko'rgan Halil Sulton ularni to'plab Boshkentga qarab yurdi. Buning xabari Amir Shayx Nuriddin va Shohmalikka yetib kelgach, ular endi Halil Sultonning ahnomani buzganini, shuning uchun ham Samarqandga yurganini anglab, Amirzoda Pir Muhammad yoniga Ulug'bek hamda Ibrohim Sultonni olib tezda Buxoroga yetib borish kerak. Xonimlarning esa Samarqandga ketishlari to'g'ridir dedilar. Markaz ordu beklari ixtiyoridagi beklar bilan aqcha, javohir, qimmatbaho kiyimlar, qurollardan iborat Temur xazinasini olib 6-mart juma kuni Buxoroga yo'naldilar. Ular yo'lda ekan shahar himoyachisi ularga bir maktub yo'llab, kapularini ochmaganini dushmanlikdan emas, balki Temurning vasiyatiga sodiqligidan ekanini, agar Halil Sulton keladigan bo'lsa ham shunday qilishini va valiyaht Pir Muhammad kelgunga qadar shunday qilishini ta'kidlab, bu haqda sobit turishini ma'lum qilgan edi. Markaz ordu beklari bu so'zlarga ishonib, bu shaharni himoya qilib turilishi lozimligini ta'kidlab, javob maktubi jo'natadilar va yo'lda davom etadilar. Biroq bir necha kundan so'ng Boshkentning Halil Sultonga taslim etilganini, topshirilganini eshitadilar. Buxoroga qarab yo'l olgan Ulug'bek va Ibrohim Sultonga hamrohlik qilib kelayotgan Sohibqironning ikki safdoshi, Amir Shoh Malik va Shayx Nuriddin Ramazon oyining 10-chi kuni Buxoro viloyati yaqiniga kirib keladilar. Rustam Barlos va qardoshi Hamza bilan ularni shahar tashqarisida kutib oladilar. Rustam Barlosni o'zlaridan ilgariroq Buxoroga yuborgan edilar. Hamza esa Buxoroning hokimi va farmonbardori edi. Amir Shoh Malik, Amir Shayx Nuriddin, Rustam Barlos va Hamzalar yana boshidan ahdlashib oladilar. Halil Sultonning ushbu harakati Ajoyib al-Maqdur fi tarixi Taymur asari muallifi Ibn Arab Shoh nazdida quyidagicha tasvirlangan. Temur avlodlaridan birortasi ham tayyorgarlik forishida safar harakatiga otlanib, qo'lini hamlaga ko'tarish va oyog'ini yurishga cho'zish uyoqda tursin, to'shakdan boshini chiqarish yoki tishini ko'rsatib kulib, yengi ichidagi barmoqlarini uchini zohir qilishga ham qodir bo'lmadi. Natijada hech bir nizosiz va tortishuvlarsiz Halil Sulton mana shu oson o'ljaga egalik qildi va mulkni, balki butun olamni jahannamdan Kavsari Salsabiyga badal qildi. Bu paytda qonuniy taxt vorisi Pir Muhammad sodir bo'layotgan voqealardan batafsil xabardor bo'lmay, g'aflatda edi. Yoshligini jang maydonlarida o'tkazgan Pir Muhammad Xon keyingi paytlarda ayshu ishratga berilib, hukumatni boshqarish ishini ochko'z va hiylagar vaziri Pirali Tozga topshirib qo'ygan edi. Pir Muhammad Bobokaloni Temurning vafoti haqidagi xabarni ishrat bazmida oldi. Bu paytda Samarqandda saroy doirasida parokandalik va qarovsizlik hukm surar edi. Agar Pir Muhammad Xon sharob kosalarini qo'yib, qo'liga urush qurolini olib, darhol askar to'plab Samarqand ustiga kelganda, buvasini taxtiga ega bo'lar edi. Lekin u kechikdi. Muronshohning Toshkentda yashayotgan 12 yashar o'g'li Halil Sulton Mirzo harakat boshladi. U bu yerdagi bir necha obro'li zotlarning quvvatlashi bilan buyuk bobosining taxtiga da'vogarlik qilib, to'siqlarsiz Samarqand ustiga yurdi. Keyin Halil Sulton Samarqandga ravona bo'ldi. Uni shahar ulug'lari qarshi olib, istiqboliga shahar noibi va zaimlari chiqdilar. Shaharlar noiblari qora kiyimga burkanib, motam liboslarini kiyib uning huzuriga tashrif buyurdi. Ushbu jasadga ta'zim qilish uchun hamda Halil Sultonning sog'-salomat qaytganini va podshohlik taxtini olgani bilan muborakbod etish uchun akobirlar va ulug'lar keldilar. Toshkentdan yo'lga chiqqan Halil Sultonni Samarqanddan to'r farsak beridagi Temur qurdirgan Shiroz qishlog'ida Amir Arg'unshoh va Yusuf Xo'ja kutib olishadi va unga shahar u qalaning xazinaning kalitini berishadi. U 1405-yilning 16-martida chorshanba kuni shaharga kirib, Temurning vasiyatini bajarmoq uchun Muhammad Jahongirni xon qilib ko'taradilar va Halil Sulton bilan uning nomidan aqcha chiqaradilar. Barcha farmonlar uning nomidan chiqarilsa-da, aslida hokimiyatni Halil Sulton idora etmoqda edi. Tarixda Temurning yonida doim xon deb e'lon qilingan birisi bo'lganini eslasak, Muhammad Jahongirning xon deb ko'tarilishi ham muhim hodisa edi.
Lekin Halil Sultan taxtdan ketishi bilanoq Muhammad Jahongirning xonligi ham tugardi. Shohruh zamonida Movarounnahr va Xorasonda Chingizxon naslidan xon ko'tarish an'anasi tugatiladi. 1405-yil 18-mart kuni Halil Sultan kam sonli qo'shin bilan shahar darvozalari oldida paydo bo'ldi. Bir qator amirlar uning safini tark etgandi. Ularning ayrimlari sohibqironning so'nggi irodasiga xiyonat qilganlari uchun afsuslangan bo'lsalar, ayrimlarining bu yigitning saltanat shoh supalari tomon shiddat bilan odimlashi uzoqqa bormasligiga ishonchlari komil edi. Bir necha kundan so'ng Halil Sultan taxtga o'tirdi. Uni o'z tarafdorlari va Samarqand buzuqiylari qizg'in olqishladilar. U taxtda o'tirib, amirlar, yuqori martabali amaldorlar va Temuriylar oilasi ayrim a'zolarining o'ziga sodiqligi haqida qasamiyotlarni qabul qildi. Va shundan so'ng solnomalarda yozilishicha butun Osiyoning xazinalari jamlangan qalaning chuqur yerlarini aylanib chiqdi. Boyliklardan boshi osmonga yetdi va qarshisida barcha xohishlarini amalga oshirish manbalari va kuch-qudratning garovlarini ko'rgandek bo'ldi. Samarqand taxtini egallagan Halil Sultan o'zini Movarounnahrning oliy hukmdori deb e'lon qiladi. Pir Muhammadning yo'lini to'sib, uning rejalarini buzib yuborish niyatida, hatto u Amdaryoning o'ng tomonidagi yerlarni ham o'z tasarrufiga oladi. Ma'lumotlardan ko'rinadiki, nodir boyliklar sohibqiron niyat qilgandek, taxt vorisi Pir Muhammad emas, balki xayolida yo'q Halil Sultan tomonidan osonlik bilan egallandi. Taxtni g'ayriqonuniy bosib olgan hukmdor xazinani mamlakat va xalq manfaati uchun emas, balki o'z hokimiyatini mustahkamlash va huzur-halovatini ta'minlashga sarfladi. Halil Sultan lashkar boshchilariga, mansabdorlarga, din peshvolariga va boshqa atoqli kimsalarni o'z tarafiga jalb qilish maqsadida oltin, kumush va javohirlarni bug'doy tortadigan tarozi bilan ulashdi. Uning bunday qilmaslikdan o'zga iloji ham yo'q edi. Chunki Shohruh, Pir Muhammad va boshqa shahzodalar taxtdan voz kechishmagandi. Beklar va lashkar boshchilar orasida sohibqiron vasiyatiga sodiq kishilar ko'p edi. Halil Sultan bobosi sohibqironga sodiqligini namoyish qilish va mavqeini mustahkamlash uchun uning jasadini Muhammad Sultan madrasasidan olib, hozirgi gumbazli maqbaraga qo'yish bilan shug'ullandi. Bu tadbir qanday amalga oshirilganini Ibn Arabshoh quyidagicha ta'riflagan. Jasadni tobutga solib, boshliqlar boshlarida ko'tardilar. Uning janozasi marosimida podshohlar va qo'shinlar boshyalang qora kiyim kiygan holda bordilar. Ular bilan birga amirlar va ayonlar toifalari ham bor edilar. Temurning nabirasi Muhammad Sultonning madrasasi yoniga, Ruhoba deb ataladigan joy yaqiniga qo'ydilar. Halil Sultan u jasadni ustida aza shartlarini xatmi Qur'on, ruba poralari, duo o'qitish, sadaqalar tarqatish, taomlar va shirinliklar ulashishni bajo keltirdi. Ulug'bek Mirzo tajribali amirlari bilan bamaslahat ish ko'rib, padari Shohruh Mirzo yetib kelgunga qadar muqim qolishni ma'qul ko'rdi. Otasini shoshiltirish maqsadida Amir Shoh Malikni Hirotga otlantirgan shahzoda Buxoro qalasi devorlari, burchlari va darvozalarini mustahkamlashga kirishdi. Ammo Halil Sultan bundan xabar topgach, xufiyalarini ishga soldi. Oxir-oqibat Dorug'a Hamza Barlos va uning birodari Rustam Barlosni o'z tomoniga og'dirishga muvaffaq bo'ldi. Xiyonatkorlar zulmi tufayli Ulug'bek Buxoroni tashlab chiqib, Hirotga otasi huzuriga yo'l oldi. Shaharni shoshilinch tark etgani uchun haram, o'g'riq va xazina fitnachilar qo'liga tushdi. Bu paytda otasi vafot haqidagi xabarni eshitgan va sohibqironning amirlari madadiga tayanish mumkinligidan xabardor Shohruh o'zini Xorasonning hukmdori deb e'lon qilgan va o'z nomidan pul zarb ettirgan edi. Bu haqda o'sha davr muarrixlaridan biri Abdurazzoq Samarqandiy quyidagicha hikoya qiladi. Hazrat Sohibqiron zamonidagi dastur bo'yicha Siston va Mozondoronga qadar yastangan Xoroson yerlari Omuya suvigacha saodatli Nababning qudrati qo'lida qaror topdi va xutba va pullar zarbi Humoyun nomi va laqablari bilan zeb zinat kasb etdi. Olam ahlining va'da va'idlari vafoga yo'ldosh bo'lib, jahon ahlining umidi dil istagan tarzda ro'yobga chiqdi. Bu saodat nishonli taxtga chiqish voqeasi Hijriy 807-yil muborak Ramazon oyida saltanat poytaxti Hirotda xushbaxtli va yaxshilik bilan voqea bo'ldi. Sohibqiron o'limi daragi tarqalgach Xorasonda ham notinchlik paydo bo'lgan. Yo'q Sistondan, yo'q Baxtdan isyon xabari kelardi. Uning ustiga Shohruh Mirzoning hujumidan qo'rqqan Halil Sultan qo'shin bilan Termizga kelib to'xtadi. Xullas Samarqand yo'li hozircha berk edi. Xoroson muhofazasi uchun Hirotda ayrim beklarni tayinlagan Shohruh Movarounnahr yo'liga tushdi. Shu orada Halil Sultonning saltanat poytaxti Samarqandni markaz qilib olib, arki oliyga kirganligi va olam xazinalarini o'z egaligi qo'liga kiritganligi xabari shavkatli quloqlarga yetishdi. Shohruh Mirzo ulug' amirlari
Amir Mirzob, Amir Hasan, Sofi Tarxon, Amir Alikov, Ko'kaltosh va Amir Xo'ja Rostiylarni Xorazon yerlarini boshqarib turishga tayin qildi. Hamda quyoshlik yorqin bayroqlar va oy ko'rinishli tug'lar saltanat poytaxti Xirotdan Movarounnahr tomon yo'naldi. Anduqdan o'tib Jayxun bo'yiga yetib ko'prik qurishni boshlarkan, daryoning u qirg'og'idan Amir Shohmalik Shohruxni bo'lgan gaplardan voqif etdi. Shu orada Halil Sultondan elchi keldi. U bergan maktubda Shohruxning el ulusi Xorazon ekanligi, Movarounnahr desa Halil Sultondan kuchli boshqa birisi yo'qligi uchun bu o'lka uning izmida bo'lishi lozimligi. Agarda bu fikr qabul etilsa, u har qanaqa munosabatga tayyor ekanligi bitilgan edi. Suluh tuzildi. Uning shartlariga ko'ra Xorazon Shohrux Mirzo mulki, Movarounnahr esa Halil Sulton mulki sanaladigan. Shuningdek, Halil Sulton valiyahlik huquqi poymon etilgan Pir Muhammadning harami, Xonikani shari eri huzuriga balki yuboradigan, Ulug'bekning Buxoroda qo'lga kiritgan xazinasini qaytaradigan bo'ldi. Samarqandda o'z vaziyatini yaxshilab olgan Halil Sulton 10 ming kishilik bir qo'shinni Shohmalik qo'riqlab turgan Jizzakechovni egallash uchun jo'natdi. Samarqanddan kelganlar Shohmalikdan ustun kela olmagach, orada tomonlar kelishuv ko'rishmalarini boshladilar. Shohrux yoniga borgan elchilar unga Amirzoda Shohrux bu mamlakat muhaqqiqi, qardoshi va yoki o'g'illardan biriga berajagini, Amirzoda Halil ham ulardan biri ekaniga ko'ra mamlakatni unga berib qo'ya qolishini taklif etdilar. Shohrux o'rtada nizo chiqmasligi uchun xonimlardan Xonika bilan Temurning xazinasini Pir Muhammadga, o'g'illari Amirzoda Ulug'bek, Ibrohim Sulton va odamlarning xazinalarini esa o'ziga yuborishni shart qilib qo'yib, ularning taklifini quvvatlashini anglatdi. So'ngra agar bu shartlar bajarilsa, suvning u bir tarafini Halil Sultonga beraman dedi. Shundan so'ng Shohrux Xirotdan olgan xabarga ko'ra may oyida Anduxiydan Boshkentga qaytdi. Bu orada Halil Sulton Xulayular mulkini boshqarayotgan otasi Mironshoh Mirzoni va birodarlari Umar bilan Abu Bakrni yordamga chaqirdi. Ular ham Xorazon ustiga yurish boshlagani haqida xabarlar keldi. Shohrux 5000 kishilik qo'shinni ularga qarshi jo'natdi. Ularga Mironshohga atalgan bir maktub ham berilgandi. Hatta Temurning har kimga bir o'lkani bergani, berilgan o'lkani idora etish va qurish har kimning vazifasi ekani, har kim o'z yurti masalasi bilan shug'ullanishi va bu bilan kifoyalanishi kerakligi. Halil Sultonni ham ana shundan kelib chiqib, Gurjiston va Armanistonga jo'na Movarounnahrni Pir Muhammadga topshirishi zarurligi aytilgandi. Beklar maktubni Mironshohga berdilar. Shohruxning tarafdori bo'lgan tarixchilarga ko'ra, u ham go'yo Shohruxning fikriga qo'shilgan. Shundan so'ng ota-bolalar yurishni to'xtatib Ozarbayjonga qaytishga qaror qiladilar. Xirot va Samarqand o'zaro yana sulh tuzdilar. Lekin munosabatlar o'sha yomonligicha qolaverdi. Halil Sulton garchi Temurdan qolgan xazinalar vositasida Sohibqironning nufuzli ayon va kobirlardan ma'lum qismini o'z tarafiga og'dirib Movarounnahrni taxtini egallab olgan bo'lsa-da, ammo ko'p vaqt o'tmay u Temurning sadoqatli amirlari, viloyat noiblari, shahzodalarining kuchli noroziligi va isyoniga duch keldi. Birinchi bo'lib Turkiston hamda Farg'onaning hokimlari Shayx Nuriddin bilan Amir Xudoydod Halil Sultonga qarshi isyon ko'tardilar. Hatto uning o'z ukasi Mirzo Sulton Husayn Amudaryoning chap sohili viloyatlarida o'z hokimiyatini o'rnatmoq niyatida akasiga qarshi bosh ko'tardi. Bu haqda zamondosh tarixchilardan biri Ibn Arabshoh shunday yozadi. Shunga qaramasdan u qo'mondonlardan ba'zilari, vazirlar va qo'shinlar zaimlari o'zlari sir saqlagan narsani oshkor qilib, isyondan iborat fitnani zohir ettilar. Isyon qilichini yalang'ochlab adovat yoyini o'qlagan va Rudayni muxolafatiga shuru qilganlarning dastlabkisi Sayxun daryosi orqasi va Turkiston atrofidagi yerlar mutavallisi Xudoydod Husayni edi. So'ngra isyon va inoda Xudoydodga Shayx Nuriddin ergashdi. So'ngra Shohmalik o'z itoati nizomini tarqatib, muxoliflik yo'liga o'tib boshdan oyoq sho'ng'ib ketdi. Ba'zi manbalarga ko'ra, Amir Shayx Nuriddin Shohrux Mirzoning topshirig'i bilan Samarqandga ketishi va vaqti yetganda oyoqlanmasi buyurilgan edi. Shayx Nuriddin Samarqandga keldi. Halil Sulton xizmatiga bosh urdi. Halil Sulton esa Xudoydod o'ziga qarshi isyon qilgach uni bostirish uchun Shayx Nuriddinni yo'lladi. Nuriddin isyonchilarni bostirish o'rniga o'zi Xudoydodga qo'shilib ketdi va katta yurish boshlab Sayram, Utror, Toshkent, Shohruxiya, Andijon kabi Sirdaryo yoqasidagi bir qator shaharlarni egallab kurashni davom ettirdilar. Shu sababli Halil Sulton avvalo o'zi yuborgan askarlar bilan jang qildi. So'ngra Mirzo Sulton Husaynga qarshi askar yuborib, Kesh viloyatining Jidalik degan joyidagi urushda g'alaba qozondi. Amir Temur davlatining inqirozi sababi haqida gap ketganda, tarixchilar Halil Sultonning quyi tabaqadan bo'lgan xotini Shodmulkni shunday sabablardan biri sifatida e'tirof etadilar.
mamlakatning tanazzuli haqida fikr yuritar ekan, Sharafiddin Aliyazdi o'z zafarnomasida yuqoridagi fikrlarni tasdiqlagandek bo'ladi. Va uning davlatiga zavoli bo'lganining sababi bu erdi kim? Shod mulk otliq Amir Hoji Sayfuddinning tag'malaridan biri erdi. Anga oshiq bo'lib, Hazrat Sohib Qurondan yashura ani nikoh qilib olib erdi. Podshoh bo'lganda farog'at bilan uning birla ayshu ishrat qilur erdi. Va uning sehridan aslo chiqmas erdi. Va har ne kim ul maslahat ko'rsa erdi o'shandoq bo'lur erdi. Va o'z ixtiyorini anga berdi. Va insof elikini ochib, andoq xazinani oz fursatda talaf qildi. Bu harakatdan barcha cherik va rayyat andin ko'ngil uzib, aning bila yomon bo'ldilar. Taxtga o'tirgach Xalil o'zining bu ayolga bo'lgan munosabatini hammaga oshkor qildi va uni malika etib tayinladi. Ibn Arabshoh bu ayolning eriga bo'lgan ta'siri haqida quyidagicha yozadi. Natijada Xalil Sulton xotin tili bilan so'zlab, xotini esa Xalil Sulton tili bilan so'zlay boshladi. Natijada Shodmulkning raisi Xalil Sultondan biror farmon sodir bo'lmay, podshohlik siyosati uning zakosi nurisiz yorug'lik ko'rmay qoldi. Shunday qilib Xalil Sulton unga o'z jilovini topshirib, murodiga o'z murodini tobe qildi. Bu narsa g'oyatda kam aqllilik va devonalikdir. Qanday qilib o'z podshohlik jilovini xotiniga tutkazgan podshohning omadi yurishsin? Shodmulk eriga o'ta salbiy ta'sir ko'rsatdi. U eski xizmatkorlari bo'lgan tarbiyasiz va shubhali kishilarni saroyga olib kirdi. Ularga boylik va yuqori mansablarni ulashib berdi. Bu esa amirlarni qattiq ranjitdi. Xalil tufayli u ish yoqmas va tasqara bir xizmatkorni vazir lavozimiga qo'ydirdi. Bu kishi noiblarni ishga tayinlab ishdan olardi. Saltanat mablag'larini o'z xohishiga ko'ra ishlatardi. Mashvaratlarda uzundan uzoq va qiynalib nutq so'zlardi. Ibn Arabshohning guvohlik berishicha bu holat amirlarning g'azabini qo'zg'ar, shallaqiga esa olam-olam quvonch keltirardi. Ana shundan keyin ikki taq da'vogarlari o'rtasida muzokara boshlanadi. Ibn Arabshoh ushbu muzokaralar jarayonini ancha mufassal yoritadi. Unga ko'ra, Xalil Sulton taq da'vogarligi masalasiga har ikkala tomon uchun ham xolisona javob bergan. Akobirlar fikriga qarshi chiqadi. Xalil Sultonning fikricha, mulk ishi kishiga yo nasab yo'li bilan, yoinki uning uchun kurashib kasb etish yo'li bilan bo'ladi. Shahzodaning ta'kidlashicha, u mulkning sohibi bo'lishda eng munosib emish. Shunday qilib Xalil Sultonga ko'ra, ikkala yo'l bilan ham Pir Muhammad taqdavosi uchun nohaq bo'lib chiqdi. Yana muallifga ko'ra, Xo'ja Abdul Avval, u ulamolar boshlig'ining boshlig'i, Saidlar va ulug'lardan iborat Mavrun Nahr boshliqlari ustidan tasarruf yurgizuvchi, jamiki amiru zaimlarga o'z hukmlari o'qini tegizuvchi ulug' kishi edi. O'z javobida yaxshi gapirib, to'g'ri va foydali so'zladi. U so'zni qisqa va muxtasar qildi. Pir Muhammadni qoralab, Xalil Sultonni g'olib hisobladi. U o'z javobi va xitobi jarayonida shunday dedi: "To'g'ri, sen Amir Temurning valiyahdi va minbat xalifasi eding. Lekin sening to'laying baxtga to'g'ri kelmadi. Agar baxting kulib boqqanda edi, sen taxtga yaqin bo'larding. Shu tufayli sening hozirgi ahvolingda eng avvalo narsa shuki, o'zingga tekkani o'zing egallagan narsa bilan qanoatlanib, mavjud ot va odamlaringni saqlab qolish va qo'lingda bo'lgan yerlarni tutib turishdir. Agar sen bulardan yuz o'girib, ziyoda mulk talabida bo'lsang va Tangri o'zinga nasib qilib hukm etgan narsa bilan qanoatlanmay, o'z mamlakatingdan bu bo'shliq tomon chiqsang, u vaqtda sen azobu uqubatga tushasan va viloyating qo'lingdan chiqib, o'zing esa na uyoqligu na buyoqlik bo'lib tentirab qolasan." Lekin bu muzokaralardan hech qanday natija chiqmadi. Keyin Xalil Sulton amakisi, Jahongirning o'g'li Pir Muhammad Temur uni birodari Muhammad Sulton vafotidan keyin o'ziga valiyaht qilib tayinlagan edi. Behisob askarlar bilan Qandahordan chiqib Samarqandga qarab jo'nadi. U Xalil Sultonga va vaziru ayonlardan iborat boshqa akobirlarga elchi yuborib, o'zining valiyaht va bobosi Temurdan keyin xalifa ekanligini xabar qildi. Taxt uning haqqi-ku, qanday qilib uni zo'rlik bilan olishadi? Podshohlik uning mulki-ku, qanday qilib uni yulib olishadi? Anduhiydan hech bir sababsiz Shohruxni tark etgan Sulton Husayn to'g'ri Xalil Sulton yoniga keldi va yaxshi qarshilandi. Xalil Sulton bungacha Temurning xazinasini Pir Muhammadga yuborish uchun so'z bergandi. Ammo u buni unutib, xazinani o'ziniki qilib oldi. Bobosining vafotini eshitgan Pir Muhammad darhol ordusi bilan Samarqand yo'liga tushgan. U Balxga kelmasdanoq bu xabar Xalil Sultonga yetkazilgan edi. Xalil Sulton ayrim beklariga yana 30 ming kishilik qo'shinni qo'shib, Sulton Husayn boshchiligida Pir Muhammadga qarshi yubordi. Shu bilan barobar Xalil Sulton oldinroq o'lgan Muhammad Sultonning xonimi bo'lgan Xonikani ham Pir Muhammad uylanishni istagani tufayli orduga qo'shib jo'natdi.
Beklerge avval Pir Muhammad bilan ko'rishib, uning xonikaga uylanish ishlarini yuritib, so'ngra Pir Muhammadning Amudaryoni kesib o'tishiga yo'l qo'ymaslikni buyurilgan edi. Ammo beklar va urdu bu vazifani bajarishga ulgura olmadi. Saltanat savdosiga tushgan Sultan Husayn fitna yasab beklarni chaqirtirdi. So'ziga kirib, tobelik bildirganlarni erkin qo'ydi. Qolganlarni esa o'ldirtirdi. Xonikaga o'zi uylanib oldi. Keyin esa urdu bilan Samarqandni egallash uchun ortga qaytdi. Halil Sultan bularni eshitib u bilan urush qilish uchun keshga kelib to'xtadi. Urdu saf tortarkan, yonidagi beklardan ayrimlari Halil Sultan tomonga o'tib ketishdi. Sultan Husayn nikohidagi xonikani ham tashlab Balxga qarab qochib ketdi. 1405-yil iyul oyida Shibirg'on va Anduxun hokimi Sulaymon shoh hamda urushda yengilgan Sultan Husayn Hirotga Shohruxning oldiga kelishadi. Shohruh Sulaymonga Sarahsni suyurg'ol qilib berib, armug'onlar berib o'z tomoniga kelayotgan akasi Mironshoh va uning o'g'li Abu Bakr tomon yo'lladi. Ammo ular yo'lga chiqmasdan turib, Pir Muhammaddan Shohruhga maktub keltirildi. Unda Sultan Husaynning qilmishlari aytilib o'ldirilishi istalgan edi. Uning istagi qabul etilib Sultan Husayn o'ldirildi. Armug'onlar bilan Mironshoh tomoni yo'nalgan Sulaymon shoh Sultan Husaynning o'ldirilganini eshitib bosh ko'tardi. Armug'onlarni ham o'ziniki qilib oldi. O'zi panoh istab Samarqandga Halil Sultan huzuriga qochdi. Pir Muhammad Shohruhga yana elchi yuborib bobosining vasiyatiga ko'ra Movarounnahr unga oidligini, haqsizlarcha bu o'lka undan olib qo'yilganini, endi bu o'lkani qo'lga kiritish uchun amakisi o'laroq yordam ko'rsatishini istadi. Shohruh elchini ortga qaytarib bahorga 40 kun qolganini, ungacha qo'shin tinim olib tayyorgarlik ko'rilishi kerakligini bildirdi. Bu yo'lda bir qadam ilgari o'tib, Ulug'bek va Shohmalikni Shibirg'on va Anduxuya tarafga jo'natdi. Bu voqealar tafsiloti Matlay Saddayn va Majmai Bahrayn asarida atroflicha bayon etiladi. Jumladan Jahon Sultonining oftobdek yorqin fikri, Mirzo Ulug'bekni va Amir Shohmaliklarni Anduxud va Shibirg'onga yuborib, u tarafni zabt etishlari hamda rayyatni idora etish va farmonravolik borasida nimaniki ma'qul va maslahatdan deb topsalar, shuni amalga oshirishlarini lozim topdi. 1406-yil qishning o'rtasida Shohruh birinchi bo'lib harakat boshladi. Uning Amir Shohmalik va Ulug'bek boshchiligidagi qo'shin Alamzada valiyaht Pir Muhammad Jahongir lashkarlari bilan birlashib, daryoni kechib o'tdi. Amudaryoga ko'prik qurib kechib o'tgan Shohmalik u qirg'oqdagi Halil Sultan qo'riqchi qilib yuborgan beklardan ayrimlarini asir tushirdi. Ular bu yerlarga yetib kelgach, til tutib kelish uchun ba'zi suvorilarni Jayxundan Movarounnahr tomonga o'tkazdilar. Suvorilar Iso va Xizr xo'jani tutib olib qaytib keldilar. Mirzo Ulug'bek Xizr xo'jani Hazrat Xoqoni Said huzuriga jo'natdi. Isoni esa Madinat ur-Rijol, Balxda turgan Pir Muhammad tarafga yo'lladi. Bu yoqdan yana Shohruh bilan Pir Muhammad qo'shini yo'lga chiqib, Halil Sultonga tahdid solib borarkan, orqadan Xudoydod Husayniy bosh ko'tarib Samarqandni egallash uchun harakatni boshlagan edi. Halil Sultan eng tahlikali sanagani uchun Shohmalik ustiga yurishni ma'qul ko'rdi. Bu orada Xudoydod yonidagi mo'g'ullar bilan kengashib, ortga qaytgani xabarini oldi. Mirzo Ulug'bek va Amir Shohmalik Anduxud va Shibirg'onga yetgan vaqtida Amir Shohmalik suv yoqasida ko'prik bo'lgan edi. Mirzo Halil Sultan suv labiga kelib, qorovullari Amir Shohmalik bo'lgan ko'prikdan o'tdilar-da, uning navkarlari bilan jang qildilar. Amir Shohmalikning yaqinlaridan bo'lgan Davlatxo'ja qatlga yetdi. Har ikki tarafdan elchilar borish kelish qilishib, sulh tuzdilar va Mirzo Halil Sultan Samarqand tomon jo'nab, Amir Shohmalik ham ortga qaytdi. Yarash shartiga ko'ra Samarqanddagi Shohruhning xazinalari, mirzolarning mollari, Shohmalikning narsalari avval kelishilganiga qaramay berilmagani uchun to'la qaytarilishi kerak edi. Halil Sultan bu shartga ko'ndi. Yarashdan so'ng Halil Sultan Samarqandga qaytdi. Shohmalik va Ulug'bek esa Qandahor o'sha Balxga borayotgan Pir Muhammadga qo'shildilar. Pir Muhammad Halilni taxt o'g'risi hisoblardi. Bu xususida Halil Sultonga elchi yuborib, marhum sohibqiron taxt va saltanatning Halilga oid bo'lishi to'g'risida hech qanday vasiyat qilmagan degan gaplarni aytdirdi. Halil Sultan unga javoban, "Garchan amir meni voris deb vasiyat qilmagan bo'lsa-da, amirga taxtni va mamlakatni kim bergan bo'lsa, menga ham u berdi" degan so'zlarni bildirdi. Bu javob Pir Muhammadga juda qattiq botdi. U nima qilib bo'lsa-da Samarqandni qo'lga kiritishni istar. Shohmalikning bir oz kutish kerakligi haqidagi taklifini hech ongiga sig'dira olmayotgan edi. Pir Muhammad Amir Shohmalikni chaqirtirib, ikkovlari Balxda uchrashdilar. Pir Muhammad Halil Sultan ustidan ko'p shikoyatlar qildi. Uning kishilari Pir Muhammad Hazrat Sohibqironning valiyahtidir. Taxt unga tegishli, chunki u og'a, Halil Sultan esa inidir dedilar. Pir Muhammad Halil Sultonga elchi yo'llab, Hazrat Sohibqiron taxtu mamlakat Halil Sultonga qoladi deb qachon vasiyat qilgan degan mazmunda xat xabar yubordi.
Halil Sultan ise Amir Temur Sohibqiron hazratlariga taxtu mamlakatni bergan u qodir egam menga ham inoyat qildi deb javob yubordi. Bir Muhammad va Shohmaliklar bu javobdan darg'azab bo'ladilar va uning so'zlariga qarshi ixtilofli kalimalar har chekkadan o'rtaga tashlandi. So'ngra lashkarlarga tartib berishib suvdan o'tdilar. U tarafdan Halil Sultan lashkar ahliga behisob ihsonlar ko'rsatdi. Halil Sultonning askarlariga qilgan tuhfalari haqida Ibn Arab shoh ham tasdiqlaydi. Halil Sultan ular ustiga o'zining cheksiz sovutlarini kiygizdi va ular orzulari qomatiga o'z inomi xilatlaridan 2 barobar ko'p ulashdiki, bamisoli yer ularga o'z xazinalarini ochib, o'z qonu madanlaridan zohiru yashirin boyliklarni ular ustidan to'kdi. Ikki taqdavogarlar o'rtasidagi muzokaralardan hech qanday natija chiqmadi. Shu bois urush yangidan yanada kuchliroq tus oldi. Nihoyat bir Muhammad ordusini qo'zg'atib, Amudaryoni kechib o'tib yurishni boshlab yubordi. Halil Sultan ham Samarqanddan chiqib qarshiga yetib keldi. Taraflar 1406-yil fevral oyida Qarshi suvi bo'yida jangga kirishadilar. Jang tafsilotlari o'sha davr manbalarining deyarli barchasida yoritilgan. Hatto jangdagi qo'shinlarning joylashuvi, ularga qo'mondonlik qilgan sarkardalar nomlari ham zikr etilgan. Bu jang tafsiloti haqida Ibn Arab shoh bunda yozadi. Shunda ulardan har qaysi o'z askarlarini o'ngu chapga, orqayu oldiga tartib bilan safga tortdi. Changu to'zon zulmati nayzalar uchlariga ko'tarilib, ular peshin namozi vaqtida tungi yulduzlarni ko'rdilar. Shu jang g'ubori ichida har bir soydan sel buloqlari oqdi. Keyin uning yarimida Qandahor tog'i yiqildi va u kibirlarning baxti orzusi puchga chiqdi. Ular ustiga mag'lubiyat g'ubori yog'ilib, yengilish xabar sayr qildi. Pir Muhammadning odamlari yer tishlab, botirlari yanchildi. Uning qimmatbaho boyliklari talandi. Hol ahvoli o'zgarib, haramiy qullari asir olindi. O'zi esa qochish etaklariga yopishib olib, o'zining eson-omon qaytishini yarim g'animat bildi. Jang qizib turgan paytda Pir Muhammadning bir necha amirlari xiyonat qilib, jang maydonidan chiqib ketadilar. Natijada Halil Sultan jangda g'olib chiqadi. Pir Muhammad Mirzo Balxga, Shohruh Mirzo yuborgan qo'shin esa Xurosonga qochadilar. Bu jangda Pir Muhammad Mirzoning qarorgohi va harami Halil Sultan Mirzo qo'liga tushadi. Bu haqda Matlay Saddayn va Majmai Bahrayn asarida ham guvohlik bor. Balxliklarning aslaha yuklari Samarqandliklar qo'liga tushdi va xonika asirlikka giriftor bo'ldi. Mirzo Halil Sultan asirlar borasida lutf ko'rsatib, hammasiga omonlik, haramiyo ehson huzurxonasidan joy berdi. Halil Sultan mag'lublarni daryogacha quvdi. Ammo daryo ortida Shohruh Mirzo qo'shini bilan kelib turganini eshitgach, Amudaryodan o'tmadi. Mag'lubiyat haqida eshitgan Shohruh Hirotdan ordusi bilan yo'lga tushdi. Mug'rob atrofida Shohmalik va Ulug'bek uning huzuriga yetdilar. Bo'lgan ishni anglatdilar. Taraflar o'rtasida yarash ko'rishmalari boshlandi. Sulhga ahd qilinib Halil Sultan Samarqandga qaytdi. Keliboq ishonchli odamlardan birini Pir Muhammadning vaziri Pirali Tozga yashirincha chopar qilib yubordi. Chopar unga agar Movarounnahr taxtidan hozirgacha voz kechmayotgan Pir Muhammadni o'rtadan olib tashlasa, bu xizmati evaziga Pir Muhammadning mamlakati unga berilishini bildirdi. Halil Sultan yana bir muddat shon-shuhratga ko'milib yashadi. Zero intiqom umidida yonib yurgan Pir Muhammad yangi bir qo'shin to'plab Samarqand ustiga yurish qildi va bu safar ham mag'lubiyatga uchradi. Qandahorga qaytgan omadsiz Pir Muhammad o'z vaziri tomonidan xiyonatkorona tarzda o'ldirildi. Holbuki Pir Muhammad Pirali'ni xizmatkorlikdan vazirlik darajasiga ko'targan edi. Afg'oniston va Shimoliy Hindiston hukmdori bo'lishni istagan Pirali beklarning isyoni tufayli Hirotga qochib boradi. Shohruh o'z birodarini qasdini olib uni qatl etadi. Saltanatning, uning barcha xazinalari va lashkarlarning egasi bo'lish nasib etmagan qonuniy taxt vorisining qismati ana shunday ayanchli tugadi. Shohruh Mirzo Balxga kelib to'xtadi. Bu haqidagi xabardan keyin Halil Sultan ham Termizga beklarni yuborib qalani mustahkamlatdi. Orada taraflar kelishib oldilar. Shohruh Balx atrofini Pir Muhammadning o'g'li Qayduga berib o'zi Hirotga qaytadi. Pir Muhammadning vafotidan so'ng Halil Sultan janub xavfsizligini ta'minlagan bo'lsa-da, biroq shimol hayajonli va tahlikali edi. Chunki isyonchi Xudoydod va Shayx Nuriddin amirlar va boshqa beklarni o'z tarafiga og'dirib, nufuz doirasini kengaytirmoqda hamda katta qo'shin bilan Samarqand ustiga yaqin kelmoqda edi. 1408-yil 22 aprel kuni Qoraquyunli turkmanlarning qabila boshlig'i Qora Yusuf bilan bo'lgan jangda Mironshoh Mirzo halok bo'ladi. Azarbayjon va Iroq viloyatlari Temuriylar qo'lidan ketadi. Halil Sultan Samarqandga qaytib kelganda ahvol nihoyatda og'ir edi. U saxiylik bilan ulashgan oltin o'z qilmishini qilib jamiyatni buzib bo'lgan edi. Ibn Arab shohning hikoya qilishicha aholining katta qismi shaharni tashlab keta boshladi. Xususan boyib qolgan ajnabiylar o'z ona vatanlari tomon yo'naldilar.
hamma turli tomonlarga, mag'ribu mashriqqa tarqalib keta boshladi. Zero oziq-ovqatlarning tanqisligi va qimmatligi shaharda yashashni qiyinlashtirib qo'ydi. Pulning qadri ham tushib ketdi deya qo'shimcha qiladi Ibn Arab shoh. Pulning qadrsizlanishi shu darajada borib yetdiki, bir qop bug'doyning narxi bir necha qop tilla tangaga yoki qimmatbaho toshga teng bo'ldi. Ko'p o'tmay faqat oziq-ovqat mollarini ayirboshlashga o'tdilar. Bu esa shaharda ko'plab kasblarning yopilishiga va hayotning butunlay to'xtashiga olib keldi. Yangi malika Shodmulk makr xila qilib erini ishga soldi. Natijada u malikalarni qator nomdor amirlarga turmushga chiqarishga muvaffaq bo'ldi. Amir Temurning sarkardalari va Shohruxning yangi tarafdorlari Sohibqironning qonuniy xotinlari va bevalari o'zlariga taklif qilinganida Halildan yuz o'giradilar. Sonnomalarda u jiddiy ayblanadi. Halil o'z onalaridek hurmat qilishi lozim bo'lgan shu bechora malikalarga qilgan munosabatini hamma qoraladi. U malikalarni ularning eshiklarida xizmatkorlikka ham yaramaydigan kimsalarga zo'rlab turmushga berdi. Halil Sulton va Shodmulkning o'zboshimchaliklariga aynan mana shu tahqirlangan malikalar chek qo'ydi. Amir Temurning bevalari, shubhasiz marhum erlari tomonidan qo'llanilgan fath etish va davlatni boshqarish usullarini unutmagan edilar. Shu sababli ham ular o'zlarining yangi xojalarini Halilga qarshi fitna uyushtirishga undadilar. Xotinlaridan yaxshigina ko'rsatma olgan amirlar Halilni makr bilan Samarqanddan tashqari yolib chiqib asir olishadi va zanjirband qilishadi. Hukmdorsiz qolgan Samarqandda talonchilik va parokandalik boshlanadi. Ishtahasi baland bo'lgan amirlardan biri taxtni egallab olishga ham harakat qildi. Biroq u o'zining niyatiga yeta olmadi. Zero solnomada yozilishicha, o'z padarining xonadonida ro'y berayotgan diyonatsizliklarga chek qo'yishga ahd qilgan Shohruh qudratli qo'shinni to'plab shahar tomon yo'lga tushgan edi. Shohruh Mirzo 1409-yil 25-aprel kuni Amudaryodan o'tib Samarqand tomon lashkar tortdi. Amir Hudoydod qo'shinlarini Shohruh Mirzo yuborgan harbiy qism tormol etib, Halil Sultonni asirlikdan ozod qiladi. Oliy janoblik, insoniylik sifatlariga ega bo'lgan Shohruh o'zaro gina qudratlarini unutib, Halil Sultonni yaxshi kutib oladi. Halil bilan Shohruh Mirzo o'rtasida Shayx Nuriddin vositachiligida o'zaro bitim imzolanadi. Bitimga ko'ra, Halil Sulton Movarounnahr taxtiga da'vogarlikdan voz kechadi va Ray viloyatiga hokim etib tayinlanadi. Keyinchalik Halil Sulton 1411-yil 4-noyabr kuni xastalanib vafot etadi. Ba'zi manbalarda tarixchilar uni zaharlanib o'ldirilgan deya ta'kidlashadi. Shohruh Mirzo Samarqand taxtini qo'lga kiritgach Movarounnahrga 15 yoshlik o'g'li Mirzo Ulug'bekni noib etib tayinlaydi. Shohruh Mirzo o'g'li Ulug'bekni hali yosh ekanligini inobatga olib, o'g'liga otalik etib taniqli Amir Shohmalikni tayinlaydi. O'sha vaqtda siyosiy boshqaruv ishlari amalda otalikning qo'lida bo'lgan. Shundan so'ng Shohruh Mirzo Hirotga qaytib ketadi. Shohruh Mirzo Amir Temur davlati o'zagini saqlab qolishga muvaffaq bo'ldi. U mamlakat boshqaruvida Temuriy zoda va nufuzli amaldorlardan aksariyatini o'zi uchun ishonchsiz deb hisoblaydi. Ularning o'rniga deyarli barcha viloyatlarga o'z o'g'illari, nabiralari va o'ziga yaqin tutgan qon qarindoshlarini noyib etib tayinlaydi. Amir Temurning vafoti haqida to'plagan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'z izohlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha, salomat bo'ling.